Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Kadırdan braderler, hürmetli eke uke opa singillar, bugün navbatdan tashqari bir suhbat muhtasar shaklda sizlar bilan gaplashish umidi bilan yuzlashib turibmiz. Haq subhanahu va taolo suhbatlarimizni manfaatli qilsin, o'zi rozi bo'ladigan yo'lda qadamlarimizni sobit qilsin. Ba'zi masalalar bir haftadan beri tinmayapti. Biz safardamiz, musofir yurtdamiz. Qur'oni Karimda zikri kelgan Misr o'lkasidamiz. Nabiy alayhi salatu vasallamdan Abu Umama al-Bahili radiyallahu anhu rivoyat qilgan hadisda, yana boshqa raviylar rivoyat qilgan sahih hadislarda Misrni fath bo'lishligi va Misr ahli to'g'risida go'zal so'zlar gapirish lozimligi to'g'risida payg'ambar alayhi salatu vasallamning tavsiyalari bor. Kim Misrga kelsa, Misrdagi vaziyat, ko'cha-ko'ylardagi har xil holatlarni ko'rib, Misr xalqi to'g'risida noto'g'ri gap gapirib qo'ymaslik kerak. Nimaga? Chunki tavsiya bor. Nas payg'ambar alayhi salatu vasallamdan sobit bo'lgan sahih rivoyatlar, hadislar bor. Misr ahlini ichida musulmonlarni ya'ni eng yaqin insonlari bor degan ma'noda hadislari bor. Ulamolar buni Hojar onamizga tafsirlarida, hadisni sharhlarida ta'bir qilishgan. Muborak omonlik va ilm markazlaridan bo'lgan Misrdamiz. Alloh taolo safarlarimizni barakotli qilsin, rejalarimizni biz o'ylagandan ko'ra afzallarini bersin. Dunyo va oxiratimiz uchun manfaatli bo'lgan ishlarga bizlarni muvaffaq qilsin. Samolyotga o'tirishdan oldin bir Facebook'da bir postni ko'rib, tagidagi gaplarni ko'rib osmonga chiqib ketdik. Osmondan tushsak, yerda to'palam bo'yib yotibdi. İmam Zohid Kavsari rahimahulloh haqlarida bazı odamlar hadlari bo'lmagan masalalarga fikr bildirishgan. Haddi yo'q masalalarga. İnsonning haddi bo'ladi. Ya'ni har bir insonning o'zining had chegarasi bor. Har joydan chiqsang ham haddan chiqma deydi. Ulug'larning gaplari bu. Haqiqatda inson haddini bilish kerak. Qo'polroq misol keltirsam, odamlarga to'g'riroq tushuncha bo'ladi. Masalan, ota onangiz ortasidagi masalani bola aralashmaydi. Bolani haddi bor. Bola aralashmaydiki ota onasiga nima qilyapsizlar sizlar demaydiki. Bu qo'polroq misol. Endi Zohid Kavsaridek islom ummatining ichida katta mehnat, katta xizmatlarni qilgan imom sifatida e'tirof qilingan. Hatto muxoliflari tomonidan ham imom ilmiga tan beramiz, gap bo'lishi mumkin emas degan darajadagi inson. Ortidan yuzlab manbalar, kitoblar qoldirgan. Va islom tarixida maxtutalar bo'yicha, maxtutotlar degani o'sha qo'lyozmalar. Qo'lyozmalarning tahqiqi bo'yicha zamonasida eng yuksak insonlardan bo'lgan. O'zini davridagi odamlardan ba'zilari adashmasam Mustafa Sabriy bo'lsalar kerak. Zohid Kavsari 7-8 asrning odamiga o'xshaydi ilmiy saviyada degan. 7-8 asrni bilasizmi? Ibn Kasirlar, Zahabiylar, Ibn Taymiyalar davrining odamlari. O'shunaqa saviyadagi odamni bittasi chiqib olib, aqli past buni sahobalarga ta'na qilgan. Gapi olinmaydi deydi. Zohid Kavsarining gapi shundaq ham olinib kelinyapti hozirgacha. Seni gaping olinadimi yo'qmi? Endi buni hayot ko'rsatadi, tarix ko'rsatadi. Hozircha olinmaydi. Seni atrofingda yurgan 3-4 ta jipiriq gapingni olib yuribdi xolos.
Lekin seni ummat gapingni oladimi yo'qmi? Tarix buni belgilaydi. Hali sen sal tilingni uzatmay turgin. Seni qo'lingdan kimlar tarbiyalanib chiqqanligini bilamiz. Dahriylar, İslomni düşmanları, sendan havolanib İslomdan voz kechar darajaga kelgan odamlarni bilamiz. Xullas hozir birodarlar muxtasar ba'zi gaplarni gapirib aytib qo'ymoqchiman. Zohid Kavsari rahimahulloh haqlarida men 1 yilmi 2 yilcha oldin suhbat qilgan ekanman. O'sha suhbatga ham ana u pan, besh barmoq pan sabab bo'lgan menimcha. Imom Zohid Kavsari haqlarida maqola qo'yib Kavsariylar, Pavsariylar qilgan. O'shaning uchun aytyapmiz buni pan deb aytyapmiz. Pan. Sen Zohid Kavsariyga til uzatmasang, seni pan ekaningni aytmasdik biz. Seni pan desek, senga haqorat qilayotgan bo'lmaymiz ki. Sen Zohid Kavsariyga til uzatyapsan. O'sha tilinga yarasha biz muhr bosyapmiz. Sen pansan. Pan. Davomiga da'ni qilsa panda bo'lasan. Boshqa nima bo'lasan? Hech narsa bo'lmaysan. Islom ummati seni mutlaqo islomiy masalalarda o'ziga o'rnak sifatida olmaydi ki. Beş barmağını yem tamı kaçken, adamlar kaçken oldu. Adamlar pivi içi oturdu. Beş barmağını atrafıda. Uzun gaitti. O pivi içi yaptı dese, ne kadar indi, bulagi tigi bulmaydı dedin. Yani uzun yine nasabiyle yaparsan. Ulamalarına til tekkize aladigen derecedeki adamlarının nasabıda illet varlığını salaf aytken, salaf. Ulamalarına til tekkize aladigen cüret, nasabıda nemesidir varlar. Adashmasam Abu Davudda rivoyat kelgan payg'ambar alayhi salatu vasallam shunaqa deganlar. Nasabida yoki o'zida yoki nasabida bir illat bor. Mishmish bilan tug'ilgan odamlar. Mishmish bilan. Shunaqa odamlar ulamolarga til uzata oladi. Qo'rqmasdan ulamolarni aqli past deya oladi. Ya'ni islom ummatining ichida ulamolar himoya qilinmasa nimamiz qoldi himoya qilinadigan. Hamma narsamiz parokanda bu bo'ldiki, endi ulamolarga sakrayapsizlar. Nimaga erishmoqchisizlar? Hech narsaga erisha olmaysizlar. Xotirjam bo'linglar, oqibatingizni kutinglar, agar tavba qilmasanglar. Oqibatingizni kutinglar. Xo'p. Shu gaplarning ichida Yusuf Davronni bir suhbatini tashlashdi menga. Zohid Kavsariy haqlaridagi ehtimoliy bir masalalarni gapirib go'yoki deb gap boshlagan. Go'yoki Zohid Kavsari jahmiylarni himoya qilgandek bo'lgan deb gap boshlagan. Keyin bir matnni o'qigan, davomida ana ko'rdinglarmi jahmiylarni himoya qilgan deb tugatgan. Ehtimol shunaqa bo'lsa kerak degan o'zini lavozim tushunchasi bilan aybni tanani qo'yib olgan. Oxiriga borganda atrofidagi odamlarni shu tana bilan zaharlagan. Buni zaharlanib yuribdi odamlar. Ha, Yusuf Davron aytdimi? Demak to'g'ri. Nimasi to'g'ri? Yusuf Davron Zavohir kalimasini kitobi sunnat deb tarjima qilganingiz uchun qachon tavba qilasiz? Qachon bu ummatga yolg'on gapirganingizni tan olib, islom ummatini aqidasiga hujum qilayotgan xashaviylardan ekanligingizni tavbasini qilasiz? Qachon? Boshqa gapga kirmang siz. Atrofingizda 3-4 ta odam sizga borib, oldi berdi masalasida masala so'rayotgan bo'lsa, mulla bo'lib qolmaysizki. Ehtimol deb gap boshlab, menimcha deb gap boshlab, ko'rdinglarmi? Demak shunday deb tugatyapti. Bu qayerda bor? Qaysi ummat bunaqa qilgan? Salafdan kim bu bunaqa ishlarni qilgan? Menimchangiz sizni din bo'lmaydi-ki. Said Kamali aytadilar da, Shinqitilardan aytadilar ki, bir kuni dedilar, bir kishi Malikiylarda qunut duosi to'g'risida. Mustahab deydi ular bomdodda qunut duosini. O'qisa bir kishi kelib orqasida bid'at bu debdi. Bid'at bu debdi. Qunut duosi. Qunut duosi bomdodda mustahab amallardan Malikiylarda. Sunnat mustahab amallardan, vojibotlardan emas. Agar tark qilsa sajda sahv qilmaydi. İmam deydi, orqaga qarab deydi, haligi odamga tikilib yo'q deb qabul qildi boshida deydi. Yo'q, ya'ni Alloh taolo bunaqa odam yaratmagan bo'lsa kerak degandek muomala qildi deydi. Keyin shu bola unga borib, bunga borib, oxiri kim quni duosini o'qisa kofir bo'ladi deyapti deydi. Shunda bir qoidani aytdi. Bir odam bir narsani bid'at der ekan,
bid'atga qarshi o'laroq u qarshidagi odamni bid'at deb da'vo qilyaptimi? O'zini sunnat deb taklif qilyapti. Sen sunnatmisan? Seni minimcha degan gaping sunnatmi? O seni seningcha fikring u. Salaf bu gapni qo'llab-quvvatlaganmi? Zavohir kalimasini kitobi sunnat deb mutlaq kim tarjima qilgan? Hech kim. Bu xiyonat oshkor bo'ldi. Mavzu tugadi, to'xtatishdi. Eskitib, eskitib, eskitib yangi mavzularni ko'tarishyapti. Xo'p, endi o'shani gaplaridan tarqatishyapti. Mana uni kitob. Ad-Nukati Torifa. Zohid Kavsariyni Ibn Abi Shaybaning musannaflarida kelgan, Abu Hanifa haqlaridagi yig'ilgan ta'naga o'xshagan mavzularga bergan raddiyalari. Ya'ni Abu Hanifa haqlarida, Abu Hanifa haqlarida Ibn Abi Shaybani aytgan gaplariga raddiyalar. Annukatu Torifa birinchisi. Mana bu kitob, mana Maqolatul Kavsari. Bunda bir necha maqolatlar, ya'ni raddiyalar, fikrlar, ilmiy asoslar jamlangan. Kitoblar maydonda turibdi mana. Yana bitta kitob bordim, topolmadik. Bor lekin, topsak bo'ladi. Bu Ta'nibul Xatib. Bu ham Abu Hanifaning mudofaasi uchun yozilgan kitob. Kitoblar turibdi birodarlar. Yusuf Davronga o'xshagan yoki shunaqa taktika qilayotgan, mana bu musannif Adhamga o'xshagan odamlarga bir shubhali gapni tashavorib, hech kim topolmaydigan joyda o'zing isbotlab ol deb ketadigan afandilarni gapiga ishonmanglar. Ular keltirayotgan dalillarni aynan o'zidan o'sha kitobni yuqori pastini o'qib berdinglar, kitobni o'zida raddiya bor. Kitobni o'zida raddiya bor. Bular afandi bular. Afandini oldiga kelib, qarzi bor ekanda afandini bir kishidan. Qarzingni ber desa, bermayman debdi xullas. Bo'lmasa ikkita savol beramiz, shu savolga javob topsang, qarzimizni kechamiz debdi. Desa, xo'p, qanaqa savol desa, yer markazi qayer debdi. Yer markazi qayer desa, o eshagimni ko'ryapsanmi debdi. O'sha eshagini qoziq qoqqan joyi debdi. Qanaqa isbotlaymiz desa, isbot sallaga, o'lcha ana eshak, ana qoziq, ana yer, o'lcha tafolash o'rtasi debdi. İkinci savol nima desa, yer yuzidagi daraxtlarning bargini soni nechta debdi. Desa, shu eshagimni ustidagi yungicha debdi. Qanaqa isbotlaysan, siz isbot sallagi debdi. Ana daraxt sana, ana eshak yungi sana dermiş. Bular shunaqa afandini eshagini ishini qilishyapti. Bir gapni tashashyapti. O'qishi bilmaydi aksar odam. Ana o'zing isbotlab ol deydi. Men kechada Said Komil birodarimiz kechadan biri bittasini bo'ynidan ushlab olgan. Bo'ynidan demadik, dumidan ushlab olgan. Postda yozadi, Zohid Kavsariy adashgan ekan, hop keltir. Google'dan qidirib tashayapti. Asosan haligilarni raddiyalari. O'sha Yusuf Davronga o'xshaganlarni o'qib berayotgan raddiyalari. Ular ham kitobdan o'qimagan. Ishonavering. Oxiri nima? Ana tashab qo'ydim, o'zingizlar topib olinglarmish. Bu senga eshagini ustidagi tukini sanash bilan barki sanab solishtirish ishimi bu? Sen da'vo qilyapsanmi, qilyapsan? Keltir dalilini, keltir. Endi sizlarga birodarlar. Nomma-nom ham keltirishim mumkin-da ba'zi masalalarni. Inshaalloh ba'zi birodarlarimiz hozir bu ish ustida ishlashyapti. Buni hikmati musulmonlar manfaatiga. Ahli sunna va jamoani fazilati shunda. Ahli sunna va jamoa imomlari ulamolariga ta'na toshi otadiganlar ham Allohning hikmati bilan chiqadi. Ular ta'na toshini otadi va natijada o'sha ulamolar qaytadan yana jonlanadi ummat ichida. Zohid Kavsariy haqlarida oldim gapirsak odamlar tanimasadi. Hozir hamma hech yo'q nomlarini taniyapti, kim ekanliklarini bilyapti. Bu ne'mat, alhamdulillah robbil alamin. Hop. Abdurrazzoq Hamza degan odam bor. Shu kishini Tankil vallohu alam kitobi nomi shu Zohid Kavsariy rahimahullohni
o'sha nukatut tarifaga yoki tanibul xatibiga qarshi raddiya go'yo. O'sha kitobda unvon qo'ygan, unvon. Unvonda Zohid Kavsariy sahobalarga ta'na qilgan deb gap boshlagan. Boshlanishi Yusuf Davronni menimchasi bilan boshlangan gaplar. Bir xil bularni tabiati, inkubatsiyasi bir xil. Ta'na bilan gap boshlagan. Zohid Kavsariymish, sahobalarga ta'na qilganimish. Boshliq ya'ni unvon. Yana bitta unvon ochgan, sahobalarni so'kkan degan. Va davomida bitta matnni o'qigan. O'shandan bitta o'qib beray, bu Ta'nibul Xatibdan. Anas ibn Malik radıyallahu anhu haklarıdır. Anas ibn Malik radıyallahu anhu haklarıdır. Anas ibn Malik radıyallahu anhu yani qillatu d-dat ve nisyan degen gapni gapirgan. Anas ibn Malik haklarıdır. Matnni qanday eshitgan bo'lsa, shunday shaklda yetkazishlikda esidan chiqarib qo'yadigan odam. Degan deb yozgan. Abdurrazzoq Hamza degan odam kitobida yozgan buni. Emish Anas ibn Malik radhiyallohu anhu zihni pas, esidan chiqarib qo'yadigan odam va bu bilan deyapti gapi davomida. Oddiy gap emas. Bu bilan payg'ambar alayhi salatu vasallamni gaplarini yolg'onga chiqaryapti Kavsariy deyapti. Bo'ldi shu. Mana shuni tahqiq qilgan Hamza Bakri degan birodarimiz bor, Alloh umrini uzoq qilsin, ahli ilmlardan. Shu kishi aytayaptiki, mana shu gapga deyapti o'sha Abdurrazzoq Hamzani, mana shu kitobidagi gapiga tushuntirish ma'nosida hech narsa kerak emas. Aynan o'sha kitobni o'zidagi shu jumlani o'zini o'qing, bo'ldi javob o'sha yerda deyapti. O'qib beraman hozir. Zohid Kavsariy aslida nima degan? Nima degan? Yuqori pastini o'qib beraman. Ta'nibul Xatibdan. Wa min ra'yi Abi Hanifata anna sahabata radiyallohu anhum ma'a kaunihim udula laysu bima'sumina an mithli qillati d-dabtin nashi'a. Naisha, kena şey abuluş kerek. Anil ummiyeti au kibari sinni. Yapma ne aynen Anas ibn Malik radıyallahu anhu hakları da. Mutlak sahabalar hakları da hadisini kabul kılıçtaki tercih meselesi var. Bu da cüde katta gap var. İlmi asasta bir mavzunu açı yaptı, yorut yaptı. Zohid Kavsariy'nin üslupları da mavzunu yorutuş. Jarayoni ketyapti. Aytyaptilar. Masalan deydik. Sahobalar o'rtasida tarjih masalasi bor. Bir sahobaning ya'ni mavqifi faqih. Bir sahobaning mavqifi roviy. Bir sahobaning mavqifi fatvo beradigan darajada mujtahid, ya'ni sahobalarning ichida. Bu degani, ya'ni roviy sahoba bilan faqih sahobani o'rtasida bir hadis istirob bo'lib qolsa, nima qilinadi? Faqih sahobaning qovli rojih ko'riladi. Bu Abu Hanifaning fikrlaridan deyapti. Ya'ni Abu Hanifa rahimahullohning ijtihod usullaridan biri. Sahobalar o'rtasida tarjih qilaman deganlar. Kitobdan bo'lsa olaman, sunnatdan bo'lsa olaman, sahobalarga kelganda tarjih qilaman deganlar Abu Hanifaning usullari. Shu usulni yoritayapti bu kishi. Endi o'sha qillatin nisyan yoki qillatul dabt Van Nisiyan kelgan boshqa joyda. Nukatut Tarifani Ta'nibul Xatib boshqa joyda qillatud dabt va nisyan kelgan. Qillatud dabt degani dabtul matn degan fan bor. Masalan, eshitgan jumlangizni og'izma-og'iz, kalima-kalima, harf-harf yetkazib berishlik aynan rivoyatlarni dabtiga aloqador. Matnni zabti. Matnni zabtiga juda katta narsa aloqador birodarlar. Muhaddislar o'rtasida hadisini rivoyat qiladigan odam ma'nosini rivoyat qilsa bo'ladimi degan savolni qo'yishgan. Ma'noni rivoyat qilsa bo'ladimi? Payg'ambar alayhi salatu vasallam masalan deylik, bir gapni gapirdilar.
Ha? Mesela dedik, ne hadis var? İnnemel a'malu bin niyet. İnnemel a'malu bin niyet. Ameller niyetke koradır. Degen hadis. Şunu aynen şu cümleni aynen özlerini tüzgen harflerini eşitip rivayet kılıç rivayet değildi bunu. Aynen özünü. Matnını daptı şunda gerek. Lekin innemalını ornige bir kişi inneni koyup rivayet kısa boladı mı? Manası bu ya. İnnel amel bin niyet boladı bunda. Maçıp kaldı. Mana cihatıdan bazı ihtimallar buluşu mümkün özgarışı. Lekin ikinci adam mananı rivayet kıldı. Caiz mi dese ulamalar aslen caiz mas deyişken. Aslen. Çünkü Peygamber aleyhissalatu vesselam nime mananı irade kılgenlerini hammayem tapal mıydı? Peygamber aleyhissalam rivayet kılgen yani aytgen geplerinin başka manasını rivayet kıp koysa dinge tane yetedi. Şeriyetge. Başka adam din manasında özünü gapını sünnet kılgen buladı. Bu mutlaka caiz mas. Kimge caiz buladı? İstisna var mı dese var istisna. Kimge caiz buladı mana rivayet kılış? Fakihge caiz buladı. Fakih buluş gerek. İşleyetken hadisinin manalarını çünüş gerek. Başka hadislerge onu soruştura aladigen mevkifi buluş gerek. Mani şu hakkı da gap git yaptı. Şu masalalarını içte et yaptılar ki mesela deydik. Kıllatı dopni illetlerden biri yaşı balent bu koygen, katta bu koygen. Anas ibn Malik radıyallahu anhu yüzden hoş geldiler yaşları. Yaşı uluğ bu koygen sahabeni, kekseyip koygen peytideki rivayeti bilen, yaşı yaş bulgen sahabeni rivayeti ortasında müsterplik bu kaldı. Birbirine karama karşı mana çıkıp kaldı. Ne makalamız? Unusniyam alalmayımız, bunusniyam alalmayımız. Olsak iki kıl mana çıkı yaptı. Ne makalamız dese? Mene şunda kıllatı dopning sebeplerden bugün sahabenin keksesinin rivayeti marcuk kılınadı. Bunu aldı da diyepti. Abu Hanife'nin iştihat usulleri. Bunda yine, yine bitti gel var. Kop gapir varmaslıkka hareket kılı yapman. Lekin ilmi asas bugünün için tekrarlı yapman. Musannif adhamlar bu meydanga kiralmasligini bilganim uchun aytyapman. Sizlar xabardor bo'linglar. Musannif adhamlar yolg'onchi odamlar. Qayerda nima qana qilib matn o'qigani noma'lum odamlar. Abu Hanifa ta'kidlayaptilar. Ya'ni Abu Hanifaning gaplarini rivoyat qilayotgan Zohid Kavsariy rahimahulloh ta'kidlayaptilar. Wa min ra'yi Abi Hanifata anna sahabata radiyallohu anhum ma'a kaunihim udula deyapti. Sahabeler adaletli buluşluğunda şubha yok. Ular adaletli bulseler de bunu teşavvur yaptı. Yani Abdurrazak Hamza de gene. O, yani Zahid Kavsari'ni yaman atlık kımakçı buluyatken adam sahabelerinin adaletli ikerliğini tan alemez degen gapni teşavvur yaptı. Ne bak ki çıktı manada? Adaletli ikerliğini tan olganligini berkitishdan sahobaga qilingan tana ma'nosini chiqarib olmoqchi pastida ya'ni pastidan shu ma'noni chiqarmoqchi. Sodda qilib aytganda montaj qilyapti. Aytmagan gapini aytdi deyapti. Mana hozir. Hozir shu kunlarda menga bir kishi savol berdi. Bankdan kredit olsa bo'ladimi? Masalan zarurat yuzasidan bo'lib qolganda dedi. Mavzuda uylanishlik masalasini so'radi da bittasi. Men uylanishlik masalasi to'g'risida umumiy savolga javob berar ekanman, uylanishlikka nisbat berib ketdim. Aslida masala zarurat masalalari. Keyin o'rnimdan turdim, doskani oldim, yozdim. Inson hayoti 3 xil martabada bo'ladi. Zaruratlar, hojiyatlar, kamoliyatlar dedim. Zaruratlar jumlasiga kirsa tubihil mahdurat bo'ladi. Inda darurat tubihil mahdurat. Harom qilingan narsa ham muboh bo'ladi. Zaruratlarning chegarasini aytdim. Zarurat nimadan iborat? Yemoq ichmoqda ular holatga kelsa harom muboh bo'ladi. Cho'chqa halol muboh bo'ladi. Haddan oshmagan, chegaradan chiqmagan ravishda iste'mol qilsa bo'ladi. Yozdim. Shuni ichidan ana riboga ruxsat beryapti, uylanishga xatar bo'lib qolsa riboga ruxsat beryapti deb bu yoqdagi sharhlarni bu gapga kelgan savol u unga berilgan javobning dalillarini hammasini olib tashab kichkina joyi tarqatishyapti. Bir xil bularni tabiatlari, bir xil.
afandini eşagiga o'xshaydi bular. Bir xil. Dunyoni hamma chekkasida eşakning lug'ati bir xil bo'ladi. Bir xil hangraydi ya'ni. Odamni tilida lug'atida farq bo'ladi, lekin afandining eşagi nemis eşagi ham eşakcha hangraydi. Ya'ni ingliz eşagi ham eşakcha hangraydi. Uni boshqa tili yo'q. İngiliz tili de hangramaydı eşek. Eşek tili de hangramaydı. Bunlar şu işi kılışı yaptı. Ya, yani özlerini eşek tili de yapır yetkilleri için go ya ki bizini eşekken ispat verici yaptı. Adaştırmıyorlar. Aynaya karab yapır yapken elini isten çıkarmıyorlar. O ayna aldıyla tuturkenlerse. Biz özümüzünü işte uluğlar sapıya koşmayımız da lakin tecrübe de şu korun yaptı. Bizga qarab o'zingizlarni ko'ryapsizlar huzuru. Biz aksini sizlarga. Bir xil. Ya'ni men qanaqasiga bank sistemalariga borib aytayapman. Ribo harom, islomiy sistemani kiritinglar deyapman. Ha bular yuzini ko'rsatib gaplashga duxi yetmayapti. Farqi bormi? Farqi bor. Ya'ni rujulati ham yo'q bularni. Erkak odamlar ham emas. Xuddi shu montajni qilishyapti. Zohid Kavsariyga oldin qilishgan ekan. U paytda bunaqa montajlar yo'qdi. Mana yuqorida aytayapti. Va min ra'yi Abi Hanifata anna sahobata radiyallohu anhum ta'na qiladigan odam radiyallohu anhum demaydi. Ma'a kaunihim udula ular adolatli bo'lsalar-da laysu bi ma'sumina an mithli qillati ad-dabt wa an-na'isha anil ummiyati aw kibari sin. Yoshi ulug' bo'lib qolishligi yoki ummiylik sababli. Ummiylik degani hadis ulamolarini ichida masalan muhaddisga ta'rif berar ekan ulamolar aytadiki, masalan Abu Davud. Abu Davudning boshqa muhaddislardan farqli jihati eshitgan hadisini yozardi. Ummiy emas edi u. Zehnida ko'tarib yurmas edi. Har bitta hadisni yozib olardi. Yozib olishligini alohida ta'kidlashadi. Nimaga? Hadis ilmida ummi muhaddis bor, ya'ni ummi degani yozish chizishni bilmaydi. Yodida ko'tarib yuradi. Eslagan narsasini ko'tarib yuradi, so'ragan odamga yodidan aytib beradi. Ana shu yoddan aytib beradigan odam yozib olmaganligi uchun matnlarning zobtida biroz yanglishishi mumkin. Kim bo'lishdan qat'i nazar. Bundan ma'sum odam yo'q. Shuni aytibdi ilmiy asos. فَتُرَجَّحُ رِوَايَةُ الْفَقِيْهِ مِنْهُمْ عَلَى رِوَايَةِ غَيْرِهِ عِنْدَ التَّعَارُضِ Mana shu jihatdan deyapti davomida. Faqihning rivoyati bilan faqih bo'lmaganning rivoyati muoriz kelib qolsa, bir-biriga zid kelib qolsa, faqihning rivoyatini ustun ko'riladi. Va rivoyatu g'ayril harimi minhum ala rivoyatil harimi kazalik. Xuddi shuni singari yoshi keksayib qolgan odamning, rivoyati bilan yosh ya'ni balog'atga yetganu yosh masalan 30-40 yoshdagi odamning rivoyati bir-biriga muoriz kelib qolsa zid unga olsangiz teskari bunga olsangiz teskari bo'lib qolyapti. Ikkalasi ham sahih rivoyat. Nima qilinadi desa zobtul matnda yoshi yoshlarni rivoyati qabul qilinadi. Rojih ko'riladi. Ya'ni bu rojih marjuh masalasi bizni qo'limizda degan ma'noda aytmayapman. Abu Hanifa rahimahullohning usullarini rivoyat qilyapti. Va bu kishiga nima deb ta'na qilyapti musannif adhamiylar? Aynan mana shu kichkina joyini kesib olib, ana ko'rdinglarmi? Sahobaga ta'na qilyapti. Va sahobaga ta'na qilish bilan birga sahobalarni payg'ambar alayhi assalom maqtaganlar u, ha, demak Rasulullohni ham yolg'onchiga chiqaryapti deyapti. Men sizlarga 100% kafolat beraman. Birortasi Zohid Kavsariyning kitobini o'qimagan. Mana Tanibul Xotibni ham keltirishdi. Tanibul Xotib. Aynan shu kitobni o'zida, o'qing. Ular aytayotgan matnlarni kelib solishtirib ko'ring, arabchadan biroz ya'ni xabaringiz bor odam solishtirib ko'ring. O'sha aytayotgan ta'nasini birortasini Kavsariy o'zlari aytmagan, naql qilgan. Birinchi, sizga kalit. O'zi aytgan bo'lmaydi. Tanibul Xotibni nima uchun yozgan? Avval aytgandim men. Xatib Bag'dodiy, Abu Hanifa haqlarida bir qancha tarix mobaynida aytilgan ta'na gaplarni yiqqan. Shunaqa ta'na gaplarni yiqqanki, ularni eshitsangiz,
okusangiz yani yüzü kızartıradigan derecede gepler. Şularga raddiye berereken yine bitti sizge usulü. İkincisi bu. Kavsari aytadılar ki ha Abu Hanife hakları da mana bu gaplarını gapirish, mana bunga o'xshagan gaplarni, og'ir-og'ir gaplarni gapirish, ikki marta kufrdan tavba qildirildi, dunyodan o'tganda munofiq dunyodan ketdi, tug'ilganda eng badbaxt odam dunyoga keldi degan rivoyatlarni hammasini yig'ib, bunga yengil qarab bo'lmasligini gapirgan. Tanibul Xotibni o'qisangiz shunaqa qattiq usulda yozilgan. Mana bu nukati tarifa yumshoqroq. Nimaga nukati tarifa yumshoqroq yozilgan? Chunki nukatda Ibn Abi Shaybaning keltirgan rivoyatlari yumshoq usulda keltirilgan. Yumshoqqa yumshoq javob berganlar. Lekin Tanibga o'ziga yarasha javob berganlar. Tanibni o'qigan odam tili qattiq ekan, g'aliz ekan, haqorat qilar ekan, so'kar ekan deydi. Yo'q, so'kishmas u. Kelgan savolga yarasha javob berilgan. Ikkinchi usul. İmam Kavsari rahimahullah Abu Hanife haklarında yığılgan rivayetlerini hammasiga cevap berarken aytadılar ki birinciden yukarıda men aytgan gapdan tashqarisi bu. Agar Abu Hanife haklarındaki aytilgan özlerinin zamanlardaki atrofidalardaki ko'rmagan odamlar haqida aytilgan rivayetlerini kabul qilaylik. Abu Hanife'nin shu bilan birga marjuh qilaylik gaplarini olmaylik deydigan bo'lsak to'xtaylar. Bunaqa gaplarni orqasini tekshirsak, İslam ummatining ichida hiç kim qolmaydi degan. İmam Zahabiy aytgan ki, İslam ummatining ichida imomlar to'g'risida agar aytilingan gaplarni yig'amiz desak, İslam ummatining ergashadigan biror doni imomi qolmaydi. Biror doni imom qolmaydi. İmam Buxoriyni Naysoburda nima deyshgan? Mu'tazila deyshgan. Mana shu gap borib oxiri Buxorodan, Samarqanddan quvilishlarga sabab bo'lgan. Uni olamizmi? Yo, olmaymiz. İmam Malikni İmam Halik deyishgan. Halok qiluvchi imom deyishgan. Olamizmi? Olmaymiz. Mana shunaqa qilib sanaganlar. Men sizga soddaroq misol aytayapman. Bular nima qildi keyin? Hodirgilar. Mana shu Musannif Adahamlar aytayaptiki, ana Zohid Kavsari İmam Malikni İmam Halik degan kitoblarini o'qilaring deyapti. Ve uni rivoyat qilib keltirgan. Agar Abu Hanifa haqlaridagi ta'na gaplarini qabul qiladigan bo'lsak, İmam Malik haqidagi gaplarni ham qabul qilishimiz kerakmi? Bu haqida mana bu gaplar bor. Agar bu masalalarda sahobalar haqida ham gaplar bor. Shi'alarning rivoyatlarini yig'sak nima bo'ladi? Xavorijlarning harakatlariga qarasak nima bo'ladi? Hazreti Ali radıyallahu anh'ın kafir degen havaricilerin. Şunu ben nakıl kılarken ben Hazreti Ali'ni kafir degen bulamam mı? Oşan için eti yapmam. Bunların lügatları eşek lügat. İnsani, insafi lügatmez. Kel alıp açıp kureyli kitabını. Bizge bitti tanen tab versin özüden çıkartan tanesini. Tab ver almaydı ki. Tab ver almaydı. Hammasi nakıllar. Zohid Kavsari aytmoqchilarki, ha, İmam Zahabiydan keltirganlar. İmam Zahabiy zamondosh ulamolar o'rtasidagi o'zaro tanqidiy gaplar hammasi tashlanadi degan. Qoida shu, yozib qo'yinglar o'zingizlarga. Zamondoshlar o'rtasidagi rivoyatlar bir-bir haqidagi tashlanadi, chunki bir qancha ehtimol bo'lishi mumkin. Zamondoshlar o'rtasida har xil gap bo'lishi mumkin. İmam Zuhali Soduq odam, siqa inson, hadis bo'yicha imom. Az-Zuhali fil Naysabur, Kamalik fil Madina degan odam bu odam. Naysaburning imom moligi. Shu kishi haqlarida o'zlari aytgan, Ibn Kasirni oching, turibdi, Ibn Kasir aytadilar. Buxoriga hasad qildi deganlar. Bo'lishi mumkin-ku. O'sha sababli Buxoriy haqlarida aytilgan gaplar tashaladi. Tengdoshlar. Şunu nakıl kılarken Kavsari Rahimahullah'a nisbeten nakıllarını uzige nisbet bir varı. Huddu Yusuf Davran Gokşab. Menimçe deyip gap başlayıp ahırda hulasa kılıp bu sahabalarını tanı kıyan, imamlar yaha karat kıyan dedi kıptaşırken.
Kısqara ozi gapirmoqchi edim. To'g'riroq qisqaragan bo'ldi shekilli. Bizni yana bir ikkita joyga boradigan ishlarimiz bor edi. Xotirjam bo'ling birodarlar. Zohid Kavsariyni nima uchun yomon ko'rishadi? Kimlar yomon ko'radi? Zohid Kavsariyni hamma yomon ko'rmaydi. Mustafa Sabri degan odam bor. Alloh rahmat qilgan bo'lsin. Oxirgi Usmoniy xilofatining eng oxirgi davrlarini eng katta allomalari. Mustafa Sabri desa kitobda hozir misol uchun uni gapini go'yo aksioma sifatida qabul qilishadi. Ya'ni o'ta mutamakkin insonlar. Bir gapni gapirmaydi, gapirsa yechim bo'ladi gaplari. Shunaqa odamlar. Mustafa Sabri aytganki, o'sha Zohid Kavsariyni birodarim degan. Bular zamondosh odamlar bo'lgan. Maqtutalar borasida Zohid Kavsariyni oldiga tushadigan odam yo'q degan. Abu Hanifa rahimahullohni himoya qilishlikda o'ta qattiq muhabbatli bo'lgan. Hattoki Majnun Abu Hanifa deyishgan. Abu Hanifani majnuni bu deyishgan. Shuni ham tanqid qilib kitoblarda kiritdi mana ular. Ana bu nimish? Abu Zohid Kavsariyni majnun deyishganmish. Voy. Bu axir majoziy gap. Muhabbatdan istiora bu. Fiqhul Akbarda Payg'ambar alayhissalotu vassalomning ota-onalari mata ala kufrin degan matn bor. Abu Hanifa Hanafi mazhabida, jumhurning mazhabida o'zi Payg'ambar alayhissalotu vassalomning ota-onalari kufrda o'lmagan. Fitratda o'lgan degan gap quvvatlanadi. Dalillar keltirishadi. Hozir qisqaroq keltiraman iloji bo'lsa. Nima uchun Abu Hanifaning Fiqhul Akbar kitobida mata ala kufr deyish kerak? Noto'g'ri bu. Abu Hanifaning usullariga to'g'ri kelmaydi. Shuni maqtutasini qidirib, bu Zohid Kavsariy rahimahulloh Usmoniy xilofati Turkiyada Charkis bo'lgan o'zlari. Turkiyada yurgan paytida aynan mana shu Usmoniy xilofatiga qarshi urush e'lon qilgan. Dushman tomonidan suiqasga uchragan. Uni yomon ko'radiganlar shular. Ulamolarni qonini to'kmoqchi bo'lganlar shular edi. Ya'ni Angliya edi. Angliya bilan sherikchilik qilgan o'sha bugungi kunning musannifları, o'sha paytda ularning dadalari, musannifning dadalari, qo'shtirno ichidagi nasab ma'nosida emas, fikr ma'nosidagi dadalari. Zohid Kavsariylarga suiqasni qo'llab-quvvatlagan. U kishi majbur kelib Misrga qochib kelganlar. Misrda keyin o'sha Azharni orqa tomonida katta bir maktaba, madrasa ochganlar Abu Hanifa rahimahullohni muhofazasi uchun va katta maqtutani bu kishini ixtiyoriga topshirilgan. Qo'lyozmalar manbasini. O'sha qo'lyozmalarni ichidan sanadi bilan, kitobdan, rasmlari bilan chiqarishdi uni. Kitobdan topgan Abu Hanifaning Fiqhul Akbar kitobida ma'mata deb yozilgan edi. Ma mata. Mani o'chirishgan. O'chirishgan Abu Hanifaga tuhmat qilishgan matnlariga. Mata bo'lsa o'lgan bo'ladi. Ma mata bo'lsa o'lmagan bo'ladi. Ya'ni mata ala kufr bo'lsa kufr ustida o'lgan bo'ladi. Ma mata bo'lsa kufr ustida o'lmagan bo'ladi. Bitta shu matnni ustida qancha ishladi ekan bu zotlar. Dalil qisqaroq aytayin. Payg'ambar alayhissalotu vassalomning onalari haqlarida hadis bor. Imom Muslimda rivoyat bor. Imom Muslim keltirganlar Oysha onamizdan rivoyat. Payg'ambar alayhissalotu vassalom aytadilarki, onamning qabrlarini ziyorati uchun izn so'radim, Alloh taolo izn berdi. Istig'for uchun izn so'radim, Alloh taolo izn bermadi deganlar. Bu bitta hadis. Ikkinchisi bir odam kelib, otam qayerda deb Payg'ambar alayhissalomdan so'ragan. Payg'ambar alayhissalom Otang finnar deganlar. Abuka finnar deganlar. Jahannamda deganlar. Haligi odam yig'lab ketgan, keyin qaytarganlar. Inna abi va abaka finnar deganlar keyin. Meni otam va seni otang jahannamda deganlar. Mana shu ikkita hadis sabab Shofiylarda Imom Navoiy buni qo'llab-quvvatlaganlar. Kufrda o'lgan u kishilar degan rivoyatni qo'llab-quvvatlashgan. Bizni Hanafiylarning usuliga ko'ra bu keskin qaror chiqarishlikka yaraydigan darajada kuchli hadis emas. Ohad hadis sahih hadis to'ppa to'g'ri, lekin ohad. Buni bu ma'nosi Qur'oni Karimdagi oyatni ustiga kuch sifatida o'ta olmaydi.
Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala ne dedi? وَمَا كُنَّا مُعَذِّب۪ينَ حَتَّى نَبَعَثَ رَسُولًا degen. Biz elçi, peygamber cönetmesinden oldun, ularını azaplavcı bulmadık degen. Peygamber aleyhisselamın onalarına peygamber yetip vardı mı? Yok. Otalarına peygamber yetip gegen mi? Yok. Ne mi buladı? Ular fitratta hesaplanadı. Kur'an-ı Kerim umumi manada peygamber yetip varmagan, küfrü açık aydın bulmagan, mesela küfrü açık aydın bulgeller var peygamber yetip varmasından utkeller. Küfrü açık aydın bulmagan ne mi deyledi? Aslan beraatı zimme deyledi. Aslan insan Müslüman deyledi. Küfür unga arıza, keyin ilave qilinadigan narsa. Xuddi shunday ekan, Qur'oni Karimning oyatiga ko'ra, payg'ambar alayhissalotu vasallamning otalari va onalari fitratda dunyodan o'tganlar. Hadischada hadis istisno bo'ladi. Ya'ni hadis Qur'onning ustiga o'ta olmaydi, onalari haqlaridagi hadis. Otalari haqlaridagi hadisni ma'nosi bor. Inna abi deganda Abu Tolibni nazarda tutganlar deydi ulamolar. Abidan murod ya'ni ammi ma'nosi bor, amaki ma'nosi bor. Qur'oni Karim ma ta'buduna min ba'di bu Yaqub alayhissalotu vasallam dunyodan o'tayotgan paytlarida o'g'illariga vasiyat qilganlar. Vasiyat qilib, mendan keyin kimga ibodat qilasizlar desalar, na'budu ilahaka va ilaha abaika Ibrohim va Ismoil va Ishoq va Yaqub sanaganda abaik ya'ni aba otalaringizga ibodat qilamiz deb ab kalimasida amakilarni sanagan. Abun kalimasi ba'zan amaki ma'nosini beradi. Usulga ko'ra inna abi otam jahannamda degan bo'lsalar payg'ambar alayhissalom usulga ko'ra otalari payg'ambar yetib kelmasdan dunyodan o'tgan. Qur'oni Karim u kishini oqlayapti. Endi gapga muvofiq kim bor? Amakilari bor. Amakilari jahannamda ekanligi sobit. Demak, bunga tushadi deyishgan. Mana usul, mana ilm, mana asos, dalil. Hanafiylarni, Maturidiylarni havoda bir gapni gapirib qo'yib, ana meni eshagim ustidagi yungini sanab solishtirib olaver deyish bilan bo'lmaydi-ki. Ilm mi ilm? Mana kitob. Yusuf Davron mi? Bu musannif Adham mi? Beshbarmoq pam mi? Kesin, liboy kesin. Ochsin kitobni gaplashaylik. Havoda chumchuqushli isanlar. Ana shu qushni sotdim. Bo'lmaydi, savdo bo'lmaydi u. Uni ushlab qo'limizga berib, mana sotdim desang-ki savdo bo'ladi. Qushni sotdim, mana ham oldim, bo'ldi ushlab oldim. Voy. Bu savdo emas bu. Bu gap emas bu. Ha, Zohid Kavsariy payg'ambar emas. Zohid Kavsariy salaf emas. Lekin kitoblari o'rtada. Ishlagan ishlari o'rtada turibdi. Nima uchun yomon ko'radi? Usmoniy xilofatiga xiyonat qilgan, xiyonat qilgan va xiyonati evaziga davlat tashkil qilgan va o'sha davlatni bugungi kunga qadar sistematik ravishda olib kelayotgan odamlarning asl yuzini ochgan, shuning uchun yomon ko'rishadi. Tagida zimdan shu gap bor. Shuning uchun mana hozir men o'zimni bularga teng qilmayman, xosha men Allohni rahmatdan umidvor, haqir, juda xato, nuqsondan botayotgan insonman. O'ziman misol tariqasida aytayapman. Inson tabiatiga misol tariqasida o'zimni boshimda o'tayotgan narsa. Bir gapni gapiryapman. Bir haftada masalan har kuni bir soatdan suhbat bo'lsa 7 soat suhbat bo'ladi. 7 soat suhbatning ichida la ilaha illalloh, Muhammad rasululloh, 5 vaqt namoz farz, qiyomat haqida, oxirat haqida, harom, halol masalalar to'g'risida hamma sobit bo'lgan gaplarni gapiryapman. 24 soat o'tirishibdi. Qachon bu xato qilarkin deb. Orada keyin bitta gapni shundoq kesib olishib, ana riboga ruxsat berdi, tarqatishyapti. Vaholanki, o'sha ribo haqida, cho'chqani go'shti haqida, aroq haqida muzdar masalasi bor. Oyat keltirdim. Famani turro g'ayra bag'i va la adin fala itma alay. Qur'on oyati buni tasdiqlaydi. Dedim. Ularni hammasini ikkinchi planga tushirib qo'yib, ana riboga fatvo berdi deyapti. Zohid Kavsariy haqida nima deyapti? Abdurrozzoq Hamza degani sahobalarga ta'na qilgan, sahobalarni so'kkan deyapti. Unvon shu. Birinchi o'qigan odam, ha bu deydi, shunaqa ekan. Google'ni qidirsangiz ham shu chiqadi.
Musannif aytayapti, shu deyapti, o'qilaring kitobni deyapti. Sen o'qi. Birga o'qiylik kel. O'qishni bilmaydi-da. Buni sastig'i qatdan chiqyapti desam, u o'sha adabiy degan odamda ta'lim olgan ekan. Asxarda o'qiganmish. Asxarda propiska uchun yurgansan-ku, Musannif nima qilasan aldab? Azharda o'qiganingni tan ola olmaysan-ku, xijolat qilasan-ku. Azhar tan olmaysan-ku sen. Saroy mullalari deysan. Propiska uchun turgansan. Belki ehtimol. Ya'ni o'sha ma'lum bir odamlarning hidi lug'ati bularda. Alloh taolo isloh qilsin. Aldamanglar. Tarafkashlik uchun bittasi bor ana Baxtiyor degan bola ja aktiv bo'lib qoldi. Ja tarafini olib ketdi. Keyin men yozsam shaxsiyatga o'tmang deydi. Men uni haddini bildiryapman. O sen xudodan qo'rq, unaqa demagin desa menga shaxsiyatga o'tmang deydi. Zohid Kavsariyni aqli past, gapi olinmaydigan odam desa, u to'g'ri gapirayotgan bo'lar ekan. Quburiy desa, unikining gapini ta'vili bor ekan. Ular shaxsiyatga o'tgan bo'lmas ekan. Quburiyni, quburiy bular degan gapni birinchi Muhammad ibn Abdulvahob qo'llagan islom ummatiga qarshi. Quburiylar deb. Quburiy degani kofir degani ya, qabrga sig'inadiganlar. Bizni kofir desa, imomlarimizni kofir desa, bu ilmiy bo'lar ekan-da, dalil keltirsak yo'q. Lekin biz ularga haddini bildirsak, biz haqorat qilgan bo'lar ekanmiz. Tamam, biz bunga rozimiz. Bizni nima desanglar dinglar, lekin imomlarimizga uzatgan tilinglarni kesib olamiz mana shunaqa. Alloh taolo shifo bersin endi. Oqayotgan qoninglar o'zingizlardan. Damino, qisil joyimiz yo'q. Seni kimlarga quloq ekanligini, Pompeyoni oldida ikki bukilib qo'lingni o'sha joyinga tiqib olganingni ko'rganmiz. Pompeyoni oldida tiling chiqmagan odamsan san. Patxanani qilgan odamsan. Pompeyo men do'stim emas. U bilan so'rashib uni oldida egilib turgan san ham meni do'stim emas san. Endi rasmiy doirada borganlar menga qiziqi yo'q. Xullas birodarlar shu Tanib va maqolat Nukatut Tarifa yana boshqa kitoblari bor, uni o'qishimiz kerak. Ana undan keyin inshaalloh robbil alamin bu gaplar to'g'risida fikrlarimizni sharhlab olamiz. Birodarlar, biroz vaqtingizni oldik. Alloh barchalarimizni o'zi rozi bo'ladigan amallarga muvaffaq qilsin. Inshaalloh yana ko'rishamiz. Uni jonli efir qilmoqchi emas edim. Lekin haddan oshib ketishgani uchun gapirdim. Inshaalloh yana imomlarimiz to'g'risidagi bayonotlarni xalqimizga taqdim qilishda davom etamiz. Haqqimizda duoda eslab turinglar. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته